Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda oson hech nima qilmasdan 1 million ishlash haqida gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz. Buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilamiz. Endi biz randomli programmamizga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va zagruzit danni tugmasini bosamiz. Hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib olarlar. Buning uchun vibratsulchayni kommentariya tugmasini ustiga bosamiz va ko'rib turganingizdek bizani konkursimiz g'olibi Feruz Muhammad degan obunachimiz bo'libdilar. Sizni yutganingiz bilan tabriklayman. Yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuqni tashlab beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek YouTube'da xuddi shunaqa mana videolarim ko'rib, sarmoyasiz konkursda ishtirok etib, sizlar ham pul yutuqlarini yutmoqchi bo'lsangiz, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanal ga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsanglar, men videoni boshlayman. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi video obzorimizda bizani Lake Tapo sayti. Bu sayt haqida men kanalga ko'p video obzorlar chiqarganman va bugungi videoda ham biz bu saytdan ishlagan pullarimizni yechib o'tamiz. Bu saytga kirganimizdan keyin birinchi bo'lib registratsiyadan o'tishimiz kerak. Buning uchun birinchi qatorga telefon raqamimizni yozib qoldiramiz, ikkinchi qatorga parol yozamiz, uchinchi qatorga login, ya'ni taxallus yozamiz, to'rtinchi qatorga OTP tasdiqlash kodi degan buni qattiq olamiz. Sizlar mana chekkada ko'rib turganingizdek, oling tugmasi turibdi. Shuning ustiga bir marta bossanglar, sizlarning ekraningizda kod chiqadi. O'sha kodni biz mana shu qatorga yozib o'tishimiz kerak. Hech qanaqa nomeringizga SMS kelmaydi. Prosta mana shu oling tugmasini bossangiz, ekranga bizga parol chiqarib beradi. Shuni yozib, ro'yxatdan o'tish tugmasini bossangiz bo'ldi. Biz saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz. Men hozir o'zim akkauntimga kirib, sayt haqida kengroq tushuncha beraman. Mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. Bu saytdan 3 xil pul ishlash yo'li bor, ya'ni birinchisi kunlik daromad, ikkinchisi barqaror daromad va uchinchisi VIP daromad. Ya'ni hosilaga buni tushuntirib o'taman. Bu saytdan biz sarmoyali pul ishlaymiz. Ko'rib turganingizdek, mana mana shu oqroq tovug'ini sotib olsangiz, sizlar 63 ming turadi narxi va kuniga bizga 2200 simdan beradi, 90 kun ishlab beradi. Ya'ni 90 kunda biz 63 ming pulimizni 198 ming qilib olishimiz mumkin. Kunlik daromad bo'limidan biz har kuni pul oladigan, ya'ni har kuni prebil oladigan tariflardan sotib olishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana junli quyon tarifi bor. Bu tarifdan men o'tgan videoda sotib olgandim. Ko'rib turganingizdek, narxi 90 ming turadi, ya'ni har kuni bizga 16 200 simdan beradi va общий 10 kun ishlab beradi, 162 ming so'm qilib olishimiz mumkin pulimizni. Xuddi shu tariqa bu saytdan biz kunlik daromad olib borishimiz mumkin bu bo'limidan, ya'ni ikkinchi bo'limi barqaror bo'limi. Bu bo'lim orqali biz barqaror daromad olishimiz mumkin. Ya'ni ko'rib turganingizdek, biz 142 mingga mana mana shu yemu yog'ini sotib olsak, 18 kundan keyin bizga balansimizga 352 ming bo'lib keladi. Ko'rib turganingizdek, har kuni emas, ro'no 18 kundan keyin bizga pullar kelib tushadi. Bu bo'lim orqali 380 mingga sotib olsak, biz 32 kundan keyin 1.5 million qilib olishimiz mumkin. Demak, bu bo'limdan qanaqa qilib daromad olishni tushundinglar degan umiddaman. Ya'ni xuddi mana bu yerda kunlar ko'rsatib qo'ygan, o'sha kundan keyin, ya'ni o'sha kun o'tgandan keyin biz prebilimizni olib borishimiz mumkin. Mana misol uchun mana sariq tuklar broiler deb qo'ygan, bu 4 million 800 ga sotib olib 72 kundan keyin 25 million, pasti 26 million qilib olishimiz mumkin. Sizlarga bunaqa katta summa sarmoya kiritishni tavsiya etib o'tmayman. Kichkina summa bilan ham kirib pul ishlasanglar bo'ladi. Misol uchun 100 millik mana 142 millik tarif, 380 millik tariflarni sotib olib, sizlar bemalol pul ishlashinglar mumkin. Bu sayt anchadan beri ishlab kelyapti va ko'p obunachilarimiz uchun bu saytdan anchagina pullar chiqarib kelyapti. Buni Telegram gruppasi bor. O'tgan ham obuna bo'lib qo'ysanglar, hamma o'zbek investorlari bilan yozishinglar mumkin. Buni mana mana shu qiz ustiga bosasizlar va pastda mana Telegram kanalimizni kuzatib boring tugmasi turibdi. Shuning ustiga bossanglar, sizlar Telegram gruppasiga o'tib ketasizlar. Ya'ni u gruppada polniy o'zbeklar bor. Endi keyingi daromad bo'limi orqali biz bu saytdan ishlagan polni statistikamizni olishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, 429 ming jami investitsiya va umumiy daromad 755 ming. Bu saytdan уже 1 million 905 mingman videolarim davomida yechib o'tganman. Yemu tuxumlarni yaqinda sotib olgandim va уже menga prebil berdi. Bu tuxumlar hozir yo'q, sanoqli darajada chiqdi. Buni mana uy bo'limidan, barqaror bo'limidan sotib olgandim. Adashmasam kecha ham bor edi, уже tugagan bo'lsa, olib qo'yishgan va yangisi mana yemu yog'i chiqibdi. Bular sanoqli chiqadi. Misol uchun 2000 ta, 3000 ta odam sotib olgandan keyin biz, ya'ni bu tarifni o'chirib qo'yishadi. Endi o'rtadagi kaliso bo'limidan biz xuddi mana shunaqa ruletka aylantirib pul ishlashimiz mumkin. Ya'ni o'zi xuddi shu yoqda chiqqan summalarni bizga bonus tariqasida beradi. Biz bu pullarni yechib ola olmaymiz, faqat investitsiya kirgizishimiz mumkin qaytarib, ya'ni uy bo'limidan biz qushlar sotib olishga ishlatishimiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, 399 so'm tushdi. Endi biz mening bo'limiga o'tamiz.
Mana mening bo'limiga o'tsa ko'rib turganingizdek, balansimda 1 million 200 ming bor. Biz buni hozir video davomida yetib o'tamiz. Bu saytga sarmoya kiritmoqchi bo'lsangiz, birinchi bo'lib zaryadlash bo'limiga o'tib sarmoya kiritishingiz kerak. Agar xohishingiz bo'lsa, sarmoya kiritmoqchi bo'lsangiz, shuni ham esda tutinglar, hech kim sizlarni majburlamayapti. Agar ishonsangiz, kirib sarmoya kiritishingiz mumkin. Men sizlarga sarmoya kiritishni to'liq ko'rsatib o'tmayman. Birinchi videomda ko'rsatib o'tganman. Agar xohlasangiz, Telegram guruhpasida buni video obzorlari ham bor, to'liq qilib tushuntirishga, ya'ni qanaqa qilib sarmoya kiritish va nimalar kerakligini Telegram guruhpasidan olsangiz ham bo'ladi. Birinchi bo'lib bu saytdan pul yechmoqchi bo'lsangiz, mening bank kartalarim bo'limida o'zingizlarni bank kartalarini kirgizib qo'yishingiz kerak va shundan keyin bemalol hech qanaqa muammolarsiz pullar yechib olsangiz bo'ladi. Ya'ni endi pul yechish uchun chekinmoq bo'limiga o'tishimiz kerak. Shu tugmani ustiga bir marta bosamiz va ko'rib turganingizdek bizga xuddi shunaqa oyna ochiladi. Bu saytdan pul yechish dushanbadan payshanbagacha soat 10:00 dan 17:00 gacha amal qiladi va minimalni pul yechish 40 ming so'mdan boshlanadi va kuniga bir marta sizlar pul yechishga zayevka topshirishingiz mumkin. Bank kartangizni kirgizganingizdan keyin ko'rib turganingizdek bu yerda chiqib turadi bank kartangiz. Endi pul yechish uchun biz birinchi qatorga summani yozamiz. Mana yozganimizdan keyin ikkinchi qatorga biz tasdiqlash, ya'ni transaksiya parolini kiriting deydi. Bu parolni qayta olamiz desangiz, sizlar birinchi bo'lib registratsiyadan o'tganingizdan keyin, yangi registratsiyadan o'tganingizdan keyin parol kirit deydi. O'sha parolni eslab qolishingiz shart. O'sha parolni mana pul chiqarishda mana shu yoqqa yozib o'tamiz. Mana parolni yozganimizdan keyin ko'rib chiqish uchun yuboring tugmasining ustiga bir marta bosamiz. Va ko'rib turganingizdek, bizani saytda glavniy oynasiga qaytarib yubordi. Uje bizani zayevkamiz abrabotga ketdi. Endi chiqish kiritish bo'limiga o'tib ko'rishimiz mumkin. Bizani zayevkamiz mana to'lovda, ya'ni hozir abrabotkada bundan oldingi yetgan pullarimni ham ko'rib borishingiz mumkin. Men statistikasini, ya'ni screenshotlarini Telegram kanalimga tashlab borganman. Va hozir to'lovda turibdi. Endi biz glavniy oynaga qaytamiz. Mana bu sayt uzoqi 10-15 daqiqaning ichida bizani balansimizga, ya'ni bank kartamizga pullarni tushirib beradi. Endi biz videoni pauzaga qo'yib, pullar kelib tushguncha kutib turamiz. Mana ko'rib turganingizdek bizani yetgan pullarimiz 15 daqiqalarning atrofida kelib tushdi. Ko'rib turganingizdek sayt hali ham to'lov jarayonida 100% pullarni to'lab beryapti. Keyin sizlarga yana bitta narsani aytib o'taman. Hech kim sizlarga bu saytga sarmoya kiritishni majburlamayapti. Agar xohishingiz bo'lsa, ishonsangiz, kirib sarmoya kiritib sizlar ham pul ishlashingiz mumkin. Agar ishonmasangiz, bu saytga sarmoya kiritmanglar. Demak, ko'rib turganingizdek bugungi videoyimiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt ssilkasi opisyaniyada va zakreplyonni kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshida aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib kanalga obuna bo'lib, meni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar deb umid qilaman. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'linglar.